ota onalarni yayratish kerak, o'ynatish kerak, bularni keksaygan chog'ida duosini olish kerak. Sababi duo oladigan maskanlarimiz bor, sanatoriyalarimiz bor, dam olish maskanlari. Bekorga O'zbekistonni jannat makon deyilmaydi. Mana oddiy bir misol, Qashqadaryoda Mingchinor degan sanatoriya bor. Qashqadaryoda Mingchinor, Surxondaryoda Boysunda Omonxona, mana o'zimizda mana Burchumilla, Xumson, Oqtosh shaharda ham ko'p, Sibashka, Fedorovich, Botanika, Turon, Chinobod degan sanatoriyalar bor. Shunaqa sanatoriyalarga olib borib yayratish kerak ota onalarni. Sen qayerdan bilasan sanatoriyani dirsiz? Man sanatoriyaga davolanish uchun, dam olish uchun borgan emasman, xizmatga borganman, konsert bilan borganman. Bir qanaqadir sanatoriyalarga borib qolsangiz, xudo ko'rsatmasin, hech kim kelib xabar olmasa, assalomu alaykum. Ha, bo'ladi-ku, shunaqa bir joylarga borib qoladi-ku odam, to'g'rimi? Kelinoyimmi? Ha, yaxshi, mana o'tirganingizdan bildim o'zi. Sanatoriyani bir chekkasiga borib qopti endi, sanatoriya ham sanatoriya ekan. Uzoq sanatoriyaga borib qolishgan dam oluvchilar, yaxshi ham tekshiradiganlar bor. Tekshiradiganlar kelib sanatoriyaga, qani bir dam oluvchilarimiz qanaqa dam olishyapti, qanaqangi davolanishyapti, shularni bir ko'raylik deyishsa, marhamat, marhamat debdi bosh vrach. Marhamat, mana onalarimizni, opa singillarimizni palatasiga kiramiz. Yo'q, ayollar saromjon sarishta bo'lishadi, erkaklarni palatasiga kiramiz deb uchta erkak joylashgan palataga kirib kelishibdi. Tekshiruvchilarni kattasi, qalay dam olyapsizlar, davolanish qalay bo'lyapti, ovqatlanish qalay bo'lyapti, umuman ahvolinglar qalay desa, bir amaki o'rnidan turib, shu ham davolanish bo'ldimi, ming la'nat bunaqa davolanishga desa, bosh vrach sekin tekshiruvchilarni orqasiga o'tib, men adashdim, juda rahmat demoqchi edim. Juda bir ajoyib davolanish maskani ekan, taomlari ham shirin, ertalabga osh berishadi, to'y oshi yeymiz ertalabga, peshinga qozon kabob yeymiz, peshindan keyin tandir kabob olib kelishadi, kechga yemaymiz desak ham shashlik tortishadi, yo'q kerak emas, siqitib qolamiz deyishadi, keyin yeb qo'yamiz. Yaxshi davolanishimiz yaxshi. Nima davo qilishyapti? Nima davolar qilishyapti? Nimalar bilan davolashyapti? Yo't bilan, yo't. Men oyog'im og'riydi-da, men bu yoqqa kelganimda mana shu yerda yurardim. Men hozir mana shu yerda yuribman, ko'rdingizmi? Yo't surishadi, yo't. Yo'tni juda xususiyati katta ekan, yaxshi bo'lib qoldik. Mana o'zimiz oyog'imiz bilan yurib chiqib ketsak bu bo'ldi, tushunarli. Ikkinchi erkakni yoniga borib, siz nima bilan kelgansiz, nima sizni bezovta qiladi, nima u? Yelkalaringiz og'riydi, belmi? Qayru, men shopir bo'lganman, shopir. Qalay, davolashyaptimi, nima qilishyapti? Yo't surishyapti. Qalay, foydasini sezdingizmi? Ha, yaxshimi ahvolingiz? Ha, endi surib turganda biroq yoqimli. Aha, tushunarli. Xo'sh, siz nima bilan bezovta bo'lib keldingiz desa, uchinchisi, man ashulachiman, man qishloq joyda yashayman, bizni qishlog'imiz obod, paynet bor, internet bor, faqat svet yo'q, bor svet, o'chmaydi, kam yonadi, faqat kam. Shunda haligi dvijok bo'ladi, dvijok benzin bilan ishlaydi, shu dvijok ovozni
kuchaytirib beradi, svet yonadi. Benzin, solyarka, kerosin deyam ishlavlardi-yu, faqat uzoq ishlamaydi. Shundan keyin jonli aytamiz, jonli. Mana jonli aytib, oxiri mana shu ahvolga tushdik aka. Ha, tushunarli. Xo'sh, nima iltimoslar bor, takliflar bor, shikoyat bor? Shikoyat yo'q, iltimos bor. Bu yo'l suradigan opalarimiz bordi. Birinchini amakini oyog'iga suradi. Keyin shopir akani. Oxirida menga surishadi-da. İltimos birinchi mandan boshlashsin. Unaqa sanatoriyalar yo'q, men hazillashib sizlarni kuldirish uchun to'qidim. Unaqa sanatoriyalar yo'q. Ota-onani emas, ayollarni ham jo'natish kerak sanatoriyaga. Dam olsin bular. Dam olsin. Ayollarimizga dam oldirish kerak, sanatoriyalarga jo'natish kerak. Bir erkak ham sanatoriyaga jo'natibdi ayolini. Men putyovka oldim, xotinjon borib bir dam olib kelgin deb sanatoriyaga jo'natibdi. Keyin yana bir tanish ayol bor ekan o'sha erkakda. Yana bir ayol. Tanish ekan, yaqin tanish. Mayli, otaxonimizdan so'ray. Ota, yaqin tanish ayolini nima deydi? Yaqin bo'ladi-yu. Siz yoshingiz ulug'u. Bilmaysiz-a? Unaqa tanishlar bo'lgan emas hayotingizda. Bo'lmagan. Nima deyiladi shu yaqin tanishishi, nima deydi? Yaqin bo'ladi-yu. Erkaklar, yoshroq erkaklardan so'raymiz. A? Nima deydi? Kim bo'ladi? O'rtog'i, o'rtog'i bo'ladi. Turmush o'rtog'idan tashqariga o'rtoq, qanaqa o'rtoq bo'ladi-yu? O'zim ham bilaman-u. Men bilsam sizdan so'ramidim. Siz juda aqlli odamlarga o'xshab o'tiribsiz-da, mana shunaqasidan. Shunda so'rayapman, o'rtog'a. Xullas kalom, yana bitta o'rtog'i bor ekan, ayol kishi. Nima qanaqa? Qiz o'rtog'. Qiz o'rtog' ekan. Qiz o'rtog'i bor ekan. Hali ham qiz o'rtog' ekan, kelasanchi yildan beri. Unga ham putyovka berib, xotini dam olgan sanatoriyaga jo'natib yuboribdi. Ikkala ayol ketishgan, dam olishga bir-birini tanishmaydi. Qaytib kelgandan keyin xotinidan so'rabdi, "Qalay, yaxshi dam oldingmi?" "Ho, yaxshi dam oldim. Mana suratlarga tushib keldim. Hozir hamma suratga tushadi-yu. Mana suratlarimni qarang. Endi ko'rsatsam, unda qarasaligi tanish. Qiz o'rtoq. Bir chekkada qiz o'rtoq bo'lib turgan ekan. Kim bu ayol?" desa, xotini, "Voy, men shunaqa ayollar borligiga pushaymon bo'lib ketdim. Sinat keltiradi ayol nomiga. Hali bu erkak bilan xiring-xiring, hali bu erkak bilan xiring-xiring. Dadasi kechiring, lekin kesib tashlayman, qaychini olib shu ayolni kesib olib tashlayman." Shunaqa. Ertasi kuni qiz o'rtog'ini oldiga boribdi. U ham suratga tushgan ekan. Mana qarang, suratga tushdim. Qarasa bir chekkada xotini turganmish. Vafo sadoqat ramzi. Yuzida ezgulik aks etib turganmishdi. Kim ekan bu ayol, ko'zimga tanish ko'rinyapti. Desa haligi qiz o'rtog'i maqtab ketibdi. Voy, mana vafo sadoqat degani shu ayol. Voy, eri bilan kelib, eri bilan ketdi-da marshdan.